38. Ketib oldini chiqarib olib keyin yo'layverasizlar. Qancha bo'pti? Nechi bor? Aka, qancha bo'ldi? Bag'dod haligi. Qancha bo'ldi, tog'a? Bu. Qancha bo'ldi, aka? Qancha bo'ldi? Aka, qaysi tomonga bor ekan? Qancha bo'pti ekan u? Sho'xman endi. Ha? Tog'a, qancha bo'ldi? Qo'chqor. Qo'chqor qancha bo'ldi? 47. Aka, qancha bo'ldi qo'ylar? Qancha bo'ldi, tog'a? Bitta qo'yimi? Bitta qo'y shuncha ketyapti? Savdo bo'lyapti, savdo. Qancha ketdi? 7 million 700. 7 million 700 ga ketdi qo'yimiz. Qancha bo'ldi, tog'a? 24 million 100 bo'ldi novvosimiz. Qancha bo'ldi novvosimiz? Qo'ylar. Qancha deyapsiz, aka? Ha? 9 9 million? Qanchada deyapsizlar qo'ydi? 3 million kam bor. 3 million kam bor. Nomer qo'yib qo'yamizmi, aka? Yo'q, yo'q. Ha, mayli, qo'yib qo'y, 97lik. 97lik. 520 520 17 27. 17 20 7 17 ha? 17 27. 17 27. Novvosimiz, 3 ta novvos. Qanchadan deyapsiz? 27 2dan kam. 22. Telefon nomer qo'yib qo'ysak bo'ladimi? 91lik. 120, eh? 156 156 25 25 96. Novvoslar sotilar ekan 22 dan. Mana Bag'dod, Farg'ona viloyati Bag'dod bozoridamiz. Qo'ylar, mollar, akalar kamchilik. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, uzr so'rayman akalarim. Like, obuna bo'lishni bosib qo'yasizlar akalar. Kirgizib turgan videolar sizlarga yetib boradi. Tog'a, oldingizmi? Qancha bo'ldi? 8 million bo'ldi shu molimiz. Qo'l ko'tarib qo'y. Novvosimiz sotilyapti. Qancha bo'lyapti? 17 ga 200 so'rayapti. 17 ga 200. Sotdingizmi, tog'a? Sotdingizmi? Sotuvda yo'q. Endi sotasiz. Telefon nomer qo'yib qo'ysak bo'ladimi? 35 kam bor, jupigami? Bu ham sotiladimi? 35 kam bor deyapti ulkan novvosda. 35. Telefon nomer qo'yib qo'ying. 91lik. 140 140 07 74. 07 74. 74. Sotildimi? Qancha? 27 ga sotilibdi shu novvosimiz. Shu novvos sotiladi 35 ga. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomerini qo'yib qo'ydik. Mana qo'y sotilibdi 6,5 dan. Soliq. Qo'chqor ekan. Ha, savdo bo'lyapti. Qancha deyishyapti? 10,5. 10,5 ketdi mana. Novvos. Qo'yib YouTube'ga. Nechta? 4tami? 5ta, 6ta ekan. Qanchadan deyapsiz? 9. Aha. Aha. Qanchadan deyapsiz o'zingiz? Bitta jega olsa. Bitta jega olsa qanchadan sotasiz? 9. Telefon nomer qo'yamizmi? Telefon nomer qo'yaylikmi? Aha. 90. 90, aha. 628. 628 73 04. 70 73 04. 74 73 73 04. Adashib ketamiz aka, yangi blogerda. Chumollar sotilar ekan, 6 ta. Qancha bo'ldi tog'a? 13,5. 13,5 bo'ldi molimiz, 13,5. Mana shu novvos sotilyapti. Bu ham normal. Bo'ladigan molda, bo'ladigan mol. Qancha deyishyapti aka? Qancha deyishyapti? 12. Yo'q, men aka beraman men sizga. Zo'r mol ekan. Nojin. Bo'yda qarang, ton zo'r ekan, ton. Qancha deyapsizlar? 18 kam bor deyapti. 18. Telefon nomer qo'yamizmi? 90lik, aha. 165 300 65 65 99 90. Necha? 99 99 60. Uzr aka, mana Bu bozor shu molni sotilar ekan. Hozir telefon nomeri adashib ketdim, uzr so'rayman. Qancha bo'ldi aka? Tamam, chiqib kelyapti. Qancha bo'pti? Aka qancha bo'pti? 16 million bo'pti. Siznikichi aka? Aka qancha bo'ldi? Sotilmabdi. 6 million. 6 million bo'pti. Qo'chqor. Qancha bo'ldi aka? Aytmaydi. Qancha? 26,5 bo'pti molimiz. Qancha bo'ldi tog'a? Qancha bo'ldi tog'a? 14. Bunisi 15, bunisi 14 million bo'pti. Sizniki qo'y qancha bo'ldi tog'a? Qo'y. 14 million. Qo'yni qaranglar. Qancha bo'ldi? Eshitmay qoldim. 20 million. 64. 64 bo'pti. Aka qancha bo'pti? 10 million 600 bo'pti molimiz. Qancha bo'ldi aka? Aka bilmayman. Bo'ldi, shopir ekanda. Qancha bo'pti? Shopir ekan. Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi aka? 12 ga. 12 ga berishmas mol. Qancha bo'ldi aka? Qaytibdi mol. Qancha bo'ldi aka? Sotilmabdi. Qancha bo'ldi aka? Aka qancha bo'ldi? 5 million. 5 million bo'ldi aka. 5 million bo'pti. Aka qancha bo'ldi? Ha? 84. Bo'pti. Qancha bo'pti aka? 7. Qancha deng? 7 million. Qancha bo'ldi aka? Qaytdimi? Qancha bo'ldi aka? Sotiladi. Sotiladi. 50 millionga dastlabkasi bor ekan. Telefon nomerini olish kerakmi? Aka sotildimi? Qaytdimi? Qaytdi mana ovozimiz. Aka qancha bo'ldi? Sotilmadi. Qaytdi mol. Mol endi kirib kelyapti. Qancha bu? Qo'chqor. Qancha bo'pti qo'chqorlar? Qanchadan bo'ldi aka? 3300. Uchalasi 13,5. Nima? O bitta chekkaga qo'yib turaveraylik endi. Qancha bo'ldi ha? 17 million bo'pti. Sakkiz million bo'pti. Qancha bo'ldi tog'a? 14,5 bo'pti qo'ylarimiz. Qancha bo'ldi aka? 4 million 250. 4 million 250. 4 million 250. Qancha bo'pti? Qo'y qancha bo'ldi aka? Tog'a. Qo'ylar qanchadan bo'ldi? Sotmadik. Qaytdimi? Ha, 16 dan. 16 dan qaytdi qo'ylar. Tog'a? 24. 24 million bo'pti molimiz. Bo'g'ozmi? 5 oylik. 5 oylik bo'g'oz ekan. Qancha bo'ldi tog'a? Qo'ylar. Qancha bo'ldi? 37 dan. Qancha bo'pti aka? 43. 43 bo'pti. Novvosimiz. Ovoz variant ekan. 24 million 200 bo'pti molimiz. Biri 20, biri 10 cha. Qancha bo'pti tog'a? Bog'da chorva bozorida yuribmiz. Bog'da chorva. Qo'ylar qancha bo'pti? Sotilgan yo'q aka. Qaytdimi? Ha, bo'ldi. Qancha bo'pti qo'ylar? 10,5 ko'mi? Qancha bo'ldi aka qo'y? 58 bo'pti qo'yimiz. 5 oylik bo'g'oz. 16 million, 5 oylik bo'g'oz ekan mol. 16 million bo'pti. Qancha bo'ldi aka qo'y? 3 million 800 bo'pti qo'yimiz. 38 bo'pti. Tog'a qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Novvosimiz. 28 million bo'pti novvosimiz. Bo'yi 1.50. Qancha bo'pti? So'rashyapti-da. Qo'y qancha bo'ldi aka? Aka qo'y qancha bo'ldi? So'rasam aytishmayapti. Ha, aytishmayapti. Qancha bo'pti? 48 bo'lib qo'yamiz. Qanchadan bo'ldi? 32,5 bo'libdi molimiz, 32,5 mollarimiz. Qancha bo'pti? 47. Qancha bo'ldi ayt tog'a? 32 million bo'pti shu molimiz. Suti bor. Biri 20, biri 30 chiqadi, biri 30 chiqadi. Qo'y. Savdoga. kelyapti savdo. Qo'yga. Qancha deyapsiz? 7,5 million. Qancha bo'ldi aka? 17 million 300 dan qaytdi. Ya'ni 33. 33 million bo'libdi mana. Xunajin. Bo'ylari biri 30 biri 40 chiqadi molimiz. Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi aka? 20 million bo'libdi shu molimiz. Domlani o'ziga olib. Qancha bo'ldi aka? Eshitmadi akalar. Qo'y kelyapti, qo'y. Qancha bo'ldi aka? Mana bundaqasi bo'lsa beraveramiz. 5 million 900. Qo'y qancha bo'ldi? Qaytdimi? Qaytibdi, qo'ylarimiz qaytibdi. Qancha bo'ldi? 15 million. Biri 10, biri 20. Qancha? 57 ming bo'pti ikkitasi. Bo'g'oz ekan. Necha oy? Qancha bo'pti molimiz? Qancha? 12 200 bo'pti mana. Qo'ylar qancha bo'pti? Shopir ekan, shopir. Ha, bu yerda shashliklarimiz bor. Kelib shashlik yorasizlar shu bozor to'g'risida. Qancha bo'ldi aka? 40 million bo'pti. Qaysi birligini bilmadim.